Kurtalı hazırda en kızgın jarayonlardan bittasi mana mana shu Nexus'ga Muzaffarga xos topshiradi. Assalomu alaykum. Aka, sizni savollaringizni tartibga olibsizmi? Va nihoyat sizni intiqlik bilan kutdik bolalar bilan birgalikda. Va mana o'zlari keldilar Muzaffarni. Bo'lmasa Natars ketdim aka. O'tirib olsangiz bo'ldi. Muzaffar bilan ketamiz, xudo xolasa Natarsga olib ket, telefonni ushlab tursiz, sizga savollar bor. Gulistonni qatidansiz? 2-mikrorayon. 2-mikrorayon. Adashmasam o'zingiz blogersiz. Da, blogerman. 2-3 yildan beri kontent yaratib, musiqa bilan ham shug'ullanib turaman, rep. Asosiy o'sha musiqa aslida. Uyingizda mashina bormi? Uyda mashinam bor, aka, lekin o'zim chestimcha haydamayman mashinani. Pravam ham yo'q, hali o'qimaganman pravaga. Muzaffar aka, hozir notariusga boramiz. Nomingizga aforming qilamiz bu narsani. Siz ham o'shanda rozi, men ham rozi. Xudo xolasa, dalnechi ko'rishamiz. Bo'ladimi? Bo'ldi gapi, azdiki, lekin bitta taklifim bor. Agar yo'q demasiz, men hozir buni bemalol buni aforming qilgan taqdiringizda ham baribir buni men sotishga majbur bo'laman, chunki menga hozir ko'proq pul kerak, mashinadan ko'ra. Shunga agar iloji bo'lsa, shuni pulga sizlar o'zingizdan pul qilib olsak bo'ladimi? Iloji bormi? Tushmadim, hozir mashina kerak emas demoqchisiz, agar pul bo'lsa, kelisha olsak pulni bering demoqchisiz. Shunaqami? Shunday. Ja, nima yo'qliroq aytmaysiz, aka? Qarang, to'xtang, to'xtab olinglar bo'lmasa. Mashina shu endi kerak emas hozir sizga. Mashinani pulini so'raymiz. Nech pul so'raysiz? 12000. 12000 dollar so'raysiz mashinaga. Ya 12000 emas u. 12000 emas degan aka, hozir 12000 bir ham oldimda yo'q u. Ha, to'xtab olinglar aka, shu gaplashamiz, bo'ladimi? Radnoylar, kuzatuvchilar, hozir bizaga Muzaffar kutilmagan burilish qilib qoldilar. Mashinaning o'rniga 12000 dollar so'raysiz hozir. Qo'lni bering aka. 12000 emas. Bu salondan hali yangi chiqqan mashinamiz, haydalgan. Uyda 9000 turibdi. Rozi bo'lsangiz olib chiqib beraman. Ha, yo'q aka. Bo'ladimi? 10000 qiling, tekis qilamiz. Yo, yo, yo. 9000 beraman. O'ylab ko'ring, o'zingiz xohlasangiz. Men chiroyli aytdim aka. Yo, yo. Talibon o'zidan sotmoqchisiz, hali 9000 ketadimi yo'q, bilmayman. Men sizga 9000 beraman. Bo'ladi. Bitta zvonok, bitta o'ylab. O'ylab ko'rasiz? Bo'ldi. Bitta. Shu bir hozir o'ylab ko'rmoqchilar, bilmadim. Nima deysan, ko'nadilarmi? Ancha ko'nsalar kerak. Ha? 9000 deyman. Nariman deysan. Ko'ramiz, hozir kelsalarchi, nima bo'ladi, nima yo'q. Ha, okay. Nima bo'ldi, o'ylab ko'rdingizmi? 10000 bo'lsa yaxshi bo'lardi, lekin. Yo, yo. 9000 go, okay, olib chiqib beraman. Gap. Rozisiz? 9000 ga rozilar. Bo'lmasa uyim tegi haydaymiz, sizga olib chiqib beraman. Ketdi. Endi 9000 ni nima qilmoqchisiz? Plan baka shu musiqaga tikish. Yangi treklar tez kunda klipga chiqadi. Chela. Ye, ye, boy. Xullas, okay. Bo'lti 9000. Halol. Halol. To'g'ri, brat. Adlushi, mana rozimisiz, aka? Roziman. Mana konkurslarga qatnashinglar, mana realni 9000 ni shundan olib ketasiz, ta'kidlayman. Просто shunaqa shunaqa momentlarda kelib qolar. Muzaffar aka, kattakon rahmat kelganingiz uchun, aka. Albatta, keyingi trekda bitta klipiga siz taklif qilaman, syomkaga. Takoy dachalar dejuqa bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Azajoningni kutamiz. Obязательно klipda Azajoningni kutinglar, chiqadi. Takoy dejuqa qilamiz. Kutmaganim, xudo xolasi kliplariga ko'rishamiz. Bu mana o'zizani mahallani bolasi. Ukam, pul haqiqiymi? Ko'rib ber. Haqiqiy. Yo, ushab ko'rsang ham bo'ladi. Haqiqiymi? Ujik. Oxiri Nexus avtomobili o'zimizda qoladigan bo'ldi. 9000 menimcha yaxshi narx berib yubordik. Endi buni sotish kerak. Qanchaga sotsa bo'ladi?